Rafiqam bilan sevishib turmush qurganmiz. Lekin to'ygacha faqat ijobiy fazilatlarimizni ko'rganimiz uchun. Keyinchalik tez-tez gapimiz qochadigan bo'lib qoldi. Gohida arazimiz bir necha kunlab cho'ziladigan bo'lib qoldi. Bora-bora bu holat medamga tega boshladi. Avvaliga yarashish uchun imkon qidirgan bo'lsam, endilikda hafsalasiz qo'l siltaydigan bo'ldim. Tabiiyki, bu munosabatlarni yaxshilash uchun xizmat qila olmasdi. Shunday janjallar oqibatida o'zimni tuta olmay, unga shapaloq tushirdim. U yig'lab otasinikiga ketib qoldi. Ota-onam kelinni uyga olib kel deb qancha nasihat qilmasin, meni g'ururim uni oldiga yalinib borishga bo'yin bermasdi. Oxiri onam ayolimni olib kelish uchun o'zi ketdi. O'g'lingiz bilan yashamayman, ajrashaman degan gapni eshitib, tushkun kayfiyatda qaytdilar. Ota-onamni qiynab qo'yganim dard bo'lsa, ajrashish xabari dard ustiga chipqon edi. Lekin boray desam g'urur. Nima qilishni bilmay chalg'ish bahonasida ichkilikka ruju qo'ydim. Ichib yurishim onamni xavotirga solar. Onamning ko'z yoshlarini ko'rib, bo'ldi boshqa ichmayman deb o'zimga so'z berardim u. Ertasiga bu ahddan asar ham qolmasdi. Rafiqamga telefon qilay desam, yana o'sha g'urur. Bir kuni telefonimga xabar keldi. Rafiqamdan. Azizim, meni kechiring degan xabarni qayta-qayta sevinib o'qidim va o'sha zahoti qaynotamnikiga yo'l oldim. Ular meni juda mulozamat bilan kutib olishdi. Qaynonam aylanib o'rgilib, hozirgi yoshlarning erkaligidan nolib, tukun dasturxon yozib mehmon qildi. Nihoyat, 2 oylik ayriliqdan so'ng ayolim bilan ko'rishdim. U ham sog'ingani va yuzida afsuslangani ayon edi. Qaynotam, bor narsalaringni yig'ishtir degan bir og'iz gapi bilan indamay bo'ysunib oldimga tushdi. Ayriliqdan xulosa qilib endi tinch totuv yashay boshladik. Bir kuni suhbatlashib o'tirib gapdan gap chiqib, SMS uzrnomani ayolim yozmagani ma'lum bo'ldi. Uning oldiga yarashish taklifi bilan borganim nafsoniyatimga tegib g'ashim keldi. Bilasizmi, dedi ayolim xayolimdagini o'qib turganday. Telefoningizga mendan SMS yuborgan inson kim bo'lsa ham bizni baxtimizni o'ylagan va bizga yaxshilik istovchi inson. Meni shunday insonlar yashaydigan xonadondan bir umrga ketishdan asrab qolgani va necha martalab xayolimga kelganu jur'atim yetmagan izhorni boshlab bergani uchun men u insondan umrbod minnatdorman. Ishoning, men sizdan xayolan g'oyibona har kuni, har lahza kechirim so'rar edim. Borib olib kelishingizni har kuni eshik tiq etsa, siz emasmikansiz deb kutar edim, dedi. Bu so'zlar yuragimdagi g'ashlikni butkul tarqatib yubordi. Kimga rahmat aytishni bilmasam-da, nafaqat muhabbatimni, oilamni, balki hali tug'ilmagan farzandimizni yetimlikdan asrab qolgan o'sha insonga men ham tashakkurlar aytaman. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.